بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة الله سبحانه وتعالى barchalarimizga hafta kunlarining sayyidi va afzali bo'lmish fazilatli juma kunini xayrli barakotli qilsin. Ushbu kunda qilgan, qilmoqchi bo'lgan amaliy ibodatlarimizni, duoi tazarrularimizni dargohida husn maqbul aylasin. O'zining bayti sari bosib kelgan qadamlarimizni hafta davomida bilib bilmay qilgan kamchilik nuqsonlarimiz, gunohlarimizga kafforat bo'lishligini, qiyomatda barchalarimiz uchun darajot bo'lishligini yaratgan Parvardigorimiz nasib aylasin. Bugungi juma mavizamizning mavzusi ilm ikki dunyo saodatidir deb nomlanadi. Zero sizu bizni dinimiz islom ilm dinidir. Qur'onda ilk nozil bo'lgan eng birinchi oyat o'qi deb boshlanadi. Qur'oni Karimda juda ko'plab oyati karimalarda Alloh subhanahu va taolo ilm haqida, ilm ahlini darajatlarini yuksaltirganligi haqida Alloh subhanahu va taolo oyati karimalarda marhamat qiladi. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ham juda ko'plab hadisi shariflarda ilmni farzligi, uni fazilati, ilm ahlini darajati haqida juda ko'plab hadisi shariflarda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ham bayon qilganlar. Ilmni afzalligiga kifoya qiladigan Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamni hadisi shariflardan biri hatto arab tilini bilmaydigan ko'pchiligimiz ham yodlab olganimiz talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslima. Ilm talab qilish har bir musulmon erkak va ayolga farzdir dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Farz degani bu Allohning amri, Allohning buyrug'i degani. Demak, siz u bizni dinimiz islom ta'limotida ilm o'rganish ibodat darajasiga, farz darajasiga ko'tarilgan narsalar. Bu farz bo'lishligi ikki navga bo'linadi: farz-ayn, farz-kifoya. Lekin har ikkisida ham ilm talab qilishlik islom ummatiga farzdir, erkakka ham, ayolga ham. Shuning uchun Imom Shofiiy rahmatullohi alayh ilm talab qilishlik nafil namozlardan u nafil ro'zalardan ko'ra afzaldir degan ekanlar. Zero Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamni o'zlari ham u zotdan rivoyat qilingan hadisi sharifda ilmdan bir bobini o'rganishlik tungi 100 rakat namozdan afzaldir deb marhamat qilgan ekanlar. 100 rakat namoz o'qish qanchalik mashaqqat, og'ir. Hammani ham qo'ldan kelavermaydi. Lekin ana shu o'qilingan tundagi 100 rakat namozdan ilmdan bir bobini, bitta masalani, bilmagan narsamizni o'rganishimiz, uni yodlab, qalbimizga joy qilib, o'zlashtirib, ana shuni hayotimizga tatbiq qilishligimiz Allohning nazdida inshaalloh ana shu 100 rakatlik nafil namozdan ham afzal bo'lar ekan. Ilmni fazli haqida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamdan Abu Davud, Imom Termiziy va boshqa muhaddislarimiz rivoyat qilishgan hadisi sharifda u zot sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar:
من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضاء لطالب العلم والعالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب إن العلماء ورثة الأنبياء إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم فمن أخذ به أخذ بحظ وافر يعني kim ilm talab qilish yo'lida yursa Alloh taolo u tufayli unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi. Albatta maloikalar talibi ilmdan mamnun bo'lib uning yo'liga qanotlarini qo'yib turadi. Olim esa uning haqqiga osmonlardagi va yerdagi zotlar hatto suvdagi kitlar ham uning haqqiga istig'for aytib turishadi. Olimni obidga nisbatan fazli, ustunligi, afzalligi xuddi to'lin oyni boshqa yulduzlardan ustunligi, afzalligi kabidir. Albatta olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Payg'ambarlar esa dinor yoki dirhamni, ya'ni tilla kumushni meros qoldirganlari yo'q, balki payg'ambarlar ilmni meros qoldirishdi. Kim ana shuni olsa, to'liq nasibani olgan bo'ladi, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Demak, ilm yo'liga kirgan odam payg'ambarlarni yo'liga kirgan bo'ladi. Kim ilm yo'liga kirgan bo'lsa, ilm izlash, ilm o'rganish yo'liga kirgan bo'lsa, ana shu tufayli Alloh taolo unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi. Ilm shunday fazilatga ega bo'lgan amalki, ilm talibini qilayotgan ishidan mamnun bo'lib, rozi bo'lib maloikalar hatto uni yo'liga qanotlarini yozib turishadi. Ana shu ilm talibiga nisbatan ehtirom ko'rsatib. Ilm sohibi bo'lmuş, o'z ilmiga amal qiluvchi, odamlarga yaxshilikni o'rgatuvchi olimning haqqiga esa osmonlardagi va yerdagi jamiki jonzot, hatto suvdagi kitlar ham deyaptilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam uning haqqiga istig'for aytib Alloh taolodan mag'firat so'rab turishadi. Dinimiz ilm dini bo'lganligi uchun ilm ahlini ehtiromini yuqori qo'ygan. Ilmsiz umrini, hayotini ibodatga bag'ishlagan obiddan ko'ra olim odamni hurmati, qadri dinimizda balanddir. Shu darajadagiki, xuddi siz bilan bizni ko'zimizga ko'rinib turgan to'lin oy atrofidagi yulduzlardan qanchalar ustun bo'lsa, Allohning nazdida ham olim insonning martabasi, darajasi obidlardan ko'ra ana shundoq ustun deyaptilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Albatta bu ilm payg'ambarlarning meroslaridir. Ilm yo'liga kirgan odam, ilm o'rganayotgan odam, ilmni o'rgatayotgan odam ana shu payg'ambarlarni meroslarini egallagan bo'ladi. Payg'ambarlarni meroslarini tarqatayotgan bo'ladi. Payg'ambarlarni merosxo'ri degan ulug' unvonga sazovor bo'ladi. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam shar'iy bilimlarni egallagan insonning fazilati haqida
Muaviya radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din dedilar. Ya'ni kimgaki Alloh taolo yaxshilikni iroda qilgan bo'lsa, uni dinda faqih qilib qo'yadi dedilar. Ya'ni dinni teran fahmlaydigan, anglaydigan, yaxshi tushunadigan qilib qo'yadi. Ha, dinni yaxshi biladigan qilib qo'yadi deb Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Demak, kim shar'iy bilimlarni, diniy ahkomlarni, ilmini o'rganib, o'zlashtirib, buni egallagan bo'lsa, demak, u insonga Alloh taolo hamma yaxshiliklarni iroda qildi. Ana shu Alloh taolo yaxshiliklarni iroda qilgan bandalardan bo'lishga siz u biz intilishligimiz kerak. Ana shu bilan dunyo va oxiratni saodatiga erishamiz. Chunki dinni asli ilm bo'lganidek, ilmni baqosi, dinni baqosi ham azizlar ilm bilandir. Dinni yuksalishligi, dinni keng yoyilishligi ilm bilan bo'ladi. Jaholat bilan emas. Shuning uchun Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning huzurlariga bir kishi savol bilan keldi. Allohning nazdida eng afzal amal nima? Dedi, ilm dedilar. U odam javobdan qoniqmadi. Yana bir aylanib kelib savol berdi. Allohning nazdida eng suyukli, eng afzal amal nima? Dedi, ilm dedilar. Shunda u odam sabri chidamadi-da, "Men sizdan amal haqida so'rayapman. Siz esa ilm deb javob beryapsiz" dedi. "Ey holingga voy bo'g'ur. Ilm bilan bo'lsa, amalni ko'pi ham, ozi ham bandaga manfaat keltiradi. Lekin jaholat bilan amalni ko'pi ham insonga foyda bermaydi" dedilar. Chunki Alloh taolo amallarimizni ilm asosida qiladigan bo'lsak qabul qiladi. Chunki amallarimiz ilm asosida bo'lsa, to'g'ri bo'ladi, sunnatga, shariatga muvofiq bo'ladi. Ana shunda Alloh subhanahu va taolo qabul qiladi. Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayhiga savol berishdi. Sizni bir kunlik umringiz qoldi deyilsa, siz qaysi amal bilan mashg'ul bo'lardingiz? Ulug' olim zot, muhaddis, faqih zot Abu Hanifa rahmatullohi alayhini shogirdlaridan, hadis bobida Imom Buxoriy rahmatullohi alayhini mashoyixlardan bo'lgan zot. Oddiy inson emas. "Men ilm talabi bilan mashg'ul bo'lardim" dedilar. Mana shu ham dinimizda ilmni naqadar buyuk fazilatli amal ekanligiga dalolat qilguvchi so'zdir. Ilm insonni vafotidan keyin ham uni amal daftari xuddi tiriklarniki kabi ochiq, yana uni nomaya amaliga ajru savoblar yozilishligiga sabab bo'ladigan fazilatli amaldir. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam "Iza matal abdu inqata'a anhu amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin solihin yad'u lah." Ya'ni agar bir banda vafot etsa, uning amallari kesiladi, ya'ni to'xtaydi. Lekin uch narsadan savob kelib turishligida bardavom bo'ladi. Joriy sadaqa dedilar. Joriy sadaqa degani, demak, manfaati uzoq davom etadigan, manfaati ko'pchilikka tegadigan bir xayrli ishni joriy qilib qo'yilgan bo'lsa, o'sha narsani sadaqai joriya deyiladi.
Masalan, masjid. Bir kişi masjid kurdu. O masjid ta buzulup tekis bu ketkünce o şey cahide ne işte adam namaz okusa, ne işte adamın hidayetine sebep bulturgen olsa hemmesinden tohtuğusuz acru sevap yazılışlıkta devam eder. Ya ki bir darahtı ekti. Şunu meyvesinden insanlar yesin, sayesi de salkıllansın. Ana şu darahtı meyvesinden hatta kurt, kumursuka yese hem, o şey adamge, uzu ötüp ketken olsa hem, acrı sevap yazılışlıkta devam eder. Ya ki bu mesem, bir yol kuruşluk, köprü kuruşluk, ya ki su çıkarışlık, ve hakeza haletler, hemmesi cari sadaka deb nomlanadi. Keyingisi manfaatli insonlarga, jamiyatga, ummatga manfaati tegadigan ilm qoldirgan bo'lsa, ilm qoldirishlikning yo'li kitob yozib qoldirgan bo'lsa, yoki shogirdlar yetishtirib chiqargan bo'lsa va ana shu shogirdlari va yozgan kitoblari yillar davomida mu'min musulmonlarga, insoniyatga manfaati tegib turadigan bo'lsa, u odam o'tib ketgan bo'lsa ham, xuddi tirikdek uning nomiga amaliga ajr savob yozilishlikda davom etadi. Yoki solih farzand. Haqqiga duo qilib turguvchi solih farzand qoldirgan bo'lsa. Ana shu solih farzandini ham har bir xayrdagi, toatdagi harakatidan, uning amalidan otasi, onasiga ajr savob yozilishlikda bardavom bo'ladi. Demak, ana shu 3 ta narsadan bittasi ilm ekan. Shuning uchun azizlar, o'zlarimiz ham, farzandlarimizni ham ilmli qilishlikka, doimo ilm yo'lida bardavom bo'lishliklarga intilishimiz, harakat qilishimiz lozim bo'ladi. Zero ilm egasi bo'lgan inson o'zi tuproq ostida chirigan bo'lsa ham xuddi tirikdek bo'ladi. Lekin johil inson, ilmsiz inson tirik bo'lsa-da uni yerdagi yer ostida yotgan insondan farqi bo'lmaydi. Islom ummatida ixtilof fitnalarni oldini olish ham ilm bilan bo'ladi. Zero qayda jaholat ko'p bo'lsa, ilmsizlik keng yoyilgan bo'lsa, o'sha joyda ixtilof ko'p bo'ladi, o'sha joyda fitna ko'p bo'ladi. Hazrati Umar ham dinni buzadigan odam o'zi jahil bo'lib turib din nomidan gapiradigan odam degan ekanlar. Haqiqatda bu narsa juda ko'pchilikka zarar qiladi. O'zi ilmsiz bo'lib turib, o'zi jahil bo'lib turib din nomidan gapiradigan bo'lsa, nafaqat o'zi adashadi, balki o'zi bilan birga boshqalarni ham adashishligiga, zalolatiga sabab bo'ladi, Alloh asrasin. Hozirgi kunimizda g'arb diyorlarida islomga kirib kelayotgan yangi musulmon birodarlarimizni ham afzallik jihati azizlar ilmda. Ular islomga ongli ravishda dinni yaxshilab o'rganib turib, keyin islomni qabul qilishyapti. Bir o'zimizning yurtimizdan Moskvaga ishlagani borgan bir yigit o'zini tavba qilib, astoydil shu hidoyat yo'liga kirishligini sababini hikoya qilib aytyaptiki, meni chin musulmon bo'lishligimga o'sha Moskvadagi musulmon bo'lgan rus yigit sabab bo'ldi, deyapti. O'sha insonni musulmon bo'lgandan keyingi hayotini men kuzatib turib, deyapti. Kuzatib turib o'zimni musulmonligimdan uyalib ketdim. Men musulmon emas ekanman, deyordim, deyapti. Chunki aslida o'zi musulmon, musulmonning bolasi, lekin
Unda musulmonlikdan haftada bir marta jumasi bor, yilda ikki marta hayit namozi bor, boshqa narsa yo'q. Haligi musulmon bo'lgan yigitni xatti-harakatini, qilayotgan ishlarini, amallarini, har bir qilayotgan ishini sunnatga, hadisga muvofiq qilishga harakat qilayotganini ko'rib, men o'zimni musulmonman deyishdan uyalib ketdim deyapti. Haqiqatda ham shunday. Haqiqatda ham shunday. Bizni aslida azizlar eng katta yutug'imiz musulmon ota-onadan dunyoga kelganimiz. Lekin eng katta yutqazuvimiz mana shu baxtni qadriga yetmasligimiz. Musulmonman deb yuraveramiz, lekin amal maydonida esa oqsab qolamiz. O'zimizni hayotimizni bunday lentaga yozib bir tomosha qiladigan bo'lsak, o'zimiz qo'rqib ketamiz. O'zimiz uyalib qolamiz. Shu musulmon odammikin deb. Endi u yangi islomga kirayotgan odamlar esa u musulmon bo'lishdan oldin u zalolat hayotini, jaholat hayotini yashab ko'rgan. Shuning uchun ham islomni qabul qilgandan keyin islomni qadriga yetyapti. Bu islomiy hayotni lazzatini totib ko'rgandan keyin buni hech narsaga alishib bo'lmaydigan saodat ekanligini anglab yetyapti-da, buni qadriga yetib, har bir qiladigan ishini, har bir xatti-harakatini dinimiz ta'limotiga muvofiq qilishlikka harakat qilyapti. Ularni afzallik tomoni mana shunda aslida. Ular ilm orqali dinni yaxshilab o'rganib, dinga kirganligi uchun ham. Islom dushmanlarini, musulmonlarni zaiflashtirish, ularni orasida ixtiloflarni, fitnalarni keltirib chiqarish, islom ummatini parokanda qilishda eng ularga qo'l keladigan tomoni ham ana shu ilmsizlik va ana shu ilmsizlik orqali ularni orasida chiqariladigan ixtiloflardir. Chiqancha bo'lgani yo'q. 25 yil oldingi hayotimizga, ilk mustaqil bo'lgan davrlarimizga bir tarixga nazar soladigan bo'lsak, dinimizga erkinlik bo'lib, musulmonlar, namozxonlar ko'payib, ko'zimiz quvnaydigan holatlarda juda katta ixtiloflar bo'ldi. Oddiy kichkina masalalarda musulmonlar ixtilof qilib, bir-biri bilan qilpichoq bo'lib parokanda bo'ldi. Fitnalar bo'ldi, ixtilof bo'ldi. Aka, uka, ota, bola bir-biri bilan yuz ko'rmas bo'ldi. Ilmsizlik oqibatida. Hatto mazhabga ergashganlarni chetdan turib boshqarib turilgan yosh-yosh yigitlar, sizlar Allohni va Rasulini qo'yib, oddiy insonga ergashyapsizlar. Sizlar dinni qo'yib, falonchini mazhabiga ergashyapsizlar degan ta'na dashlomlar bilan bir-birini hatto dinsizlikda, kufrda, shirkda ayblagan holatlar bo'ldi. Bu holatda yutqazgan kim bo'ldi? Faqat musulmonlar. Yutgan esa ana shu chetdan turib ularni boshqarib turgan din dushmanlari bo'ldi sizlar. Aslida esa mazhabga ergashishlik ayni Qur'on sunnatga ergashishlikdir. Arab diyorlarida bo'lgan bir voqea. Bir shayxni huzuriga bir kampir ayol bir masalani yechimini so'rab keldi. Shunda haligi shayx kampirga qarata, xohlasang Alloh va Rasulining so'zi bilan senga masalangni yechib beraman. Xohlasang Imom Malikning so'zi bilan yechib beraman dedi. Endi u tomonlarda Imom Malikning mazhablari kengroq yoyilgan. Shunda haligi zukko ayol yaxshisi menga Imom Malikki so'zlari bilan masalamni hech biravering. Chunki Imom Malik Alloh va Rasulining so'zini sizdan ko'ra yaxshiroq tushungan degan ekan. Ana shu kampirdagi aql farosat
hozir ko'pchiligimizga yetishmayapti azizlar. Mazhab desa, xuddi boshqa din, boshqa narsani tushunadigan bo'lib qolganmiz. Aslida esa mazhab ayni Alloh va Rasulini so'zidan boshqa narsa emas. Mana bugungi ilovamizda fiqhi masalalardan takbiri tahrimada qo'llar qayergacha ko'tariladi degan masalani aytib o'tishimiz eslatilgan. Namozga kirishda hammalarimizga ma'lum, qo'llar quloq barobarida, bosh barmoqni quloqning yumshog'iga tekkizgan holda ko'tariladi. Kaftimiz qiblaga yuzlanib turgan, barmoqlarimizning orasi biroz ochilib turgan holatda bo'ladi. Mana shunday holatda. Quloq yumshog'iga bosh barmoqni uchi tekib turadi. Mana shunday. Bu ayni hadisda kelgan, Rasulullohning sunnatlarida kelgan amaldir. Bu haqida bir necha hadislar rivoyat qilingan bo'lib, Voil ibn Hujr radhiyallohu anhu o'zlari rivoyat qilib aytadilarki, u zot payg'ambar alayhi salatu vasallamni namozga kirishda takbir aytib, qo'llarini ko'tarib, quloqlari barobariga ko'tarilganliklarini ko'rdim degan ekanlar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda aytadilarki, kana Rasulullah sallallohu alayhi vasallam idza iftataha as-salata kabbara thumma rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya ibhamayhi udhunayhi. Ya'ni Rasulullah sallallohu alayhi vasallam namozga kirishda takbir aytib, ikki bosh barmoqlarini quloqlari barobarigacha ko'tarar edilar degan ekanlar. Ulamolarimiz mana shu hadislarda kelgan qo'lni quloq barobariga ko'tarishdan maqsad uni quloqqa tekkizishdir deyishgan ekan. Chunki quloqning yumshog'iga qo'l tegishi qo'lni quloq barobariga ko'tarilganini aniq belgisidir. Quloq barobariga ko'tarilganini tegmasa bilmaymiz-da. Ayni qilayotgan amalimiz, mana shu hatta harakatimiz Rasulullohning qilganlaridek bo'lishi uchun quloq barobariga ko'tarilganligiga aniq ishonch hosil qilganligimiz uchun ham bosh barmog'imizni mana shu quloqimiz yumshog'iga tekkizib qo'yamiz. Kanzud daqoiq kitobining sharhi Al-Bahrur Ro'iq kitobida wal muradu bil muhazati an yamassa bi ibhamayhi shahmatay udhunayhi liyatayaqqana bi muhazat bi muhazati yadayhi bi udhunayhi deyilgan. Ya'ni hadisdagi tenglashtirishdan maqsad ikki qo'lni quloqlarga tenglashganiga ishonch hosil qilish uchun ikki bosh barmoqni quloqlarning yumshoq joyiga tekkiziladi deyilgan ekan fiqhi kitoblarimizda. Demak, Hanafi mazhabida quloqlar qo'llarni quloq barobariga ko'tarilishi va bosh barmoqni mana shu quloq yumshog'iga tekkizib qo'yilishligi ayni payg'ambar alayhi salatu vasallamni sunnatdagi hadisdagi fe'llarga muvofiqdir. Mana shu narsani azizlar ilmiy ravishda kitoblarimizdan o'qib, o'rganib, o'zimizni nima qilayotganimizni bilib olishligimiz kerak. Toki boshqa mazhabdagi insonlarni ko'rganimizda yoki boshqacha namoz o'qiyotgan insonlarni ko'rganimizda ikkilanib qolmasligimiz uchun o'zimizni qilayotgan amalimizni ilmiy tarzda, ilmiy ravishda haqiqatda sunnatga muvofiq ekanligini ham albatta bilib olishligimiz lozim bo'ladi. Bu narsaga ming yillar davomida to'rt mazhab yo'nalishida mu'min musulmonlar ming yillardan beri amal qilib kelinayotgan narsa. Ming yillar davomida mu'min musulmonlarni birligiga xizmat qilib kelgan mazhablar aslida. Ixtiloflarni oldini olishligiga, fitnalarni oldini olishligiga xizmat qilib kelgan. Mana shuni albatta siz bilan biz ham e'tirof qilishimiz, o'z mazhabimizda sobit turishimiz, har bir qilayotgan ishlarimizni mazhab doirasida qilishlikka harakat qilmog'imiz lozim bo'ladi. Ana shunda qilayotgan amallarimiz
Qur'on sunnatga muvofiq bo'ladi, Alloh taolaning nazarida maqbul bo'ladi. Subhanaka Allohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Allohumma ya muhawwil al-hal, hawwil ahvalana ila ahsanil hal, waffiqna lima tuhibbu wa tarda min al-amali wal fi'li wal qawl. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rahmatullahi.